gunohini oshkora qilaveradigan odamni ustidan gapirsa bo'laveradi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom aytdilarki, kullu ummati ma'afa illa al-mujahira. Mani ummatimni hammasi afu qilinadi inshaalloh dedi. Ummatimni hammasi afu qilinadi inshaalloh, illa mujohir afu bo'lmaydi dedilar. Mujohir kim deb so'rashdi odamlar. Mujohir dedi, kechasi bir ishni qiladi. Uni aybini Alloh taolo bekitib qo'yadi-yu, tekin kunduzi o'zi chiqib, men kechasi undoq qildim, bundoq qildim deb odamlarga maqtanadi. Ana shu mujohir dedilar. Demak, gunohni tap tormasdan ochiq oshkora haholab, kulib, mana biz qilyapmiz deb qilganlar mujohir. Men o'qivardim, bu qivardim deb gunoh ishini maqtaganlar mujohir. Ana Rasul akram alayhisolatu vasallamning ummatining ichidan bitta toifa afu qilinmasan ekan, shular qilinmas ekan. Ana shularni tiriklab gapirsa bo'lar ekan. Bu mana qo'rqmasdan, Xudodan qo'rqmasdan ochiqdan ochiq o'zini qilgan gunohini maqtanib yuribdi, axloqsizligini maqtanib yuribdi, batarilligini maqtanib yuribdi. Bu odamdan ehtiyot bo'linglar, u bu desa bo'ladigan bir holat ekan.